Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrafil mursalin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme allimna ma yenfa'una ve anfa'na bimallamtena ve zidna ilma. Allahümme arinal haqqa haqqan ve rzuqna ittiba'a ve arinal batila batilan ve rzuqna jitinaba. Ve ce'alna mimman yestemi'una l-qavla feyettebi'una ahsana. Ve adkhilna bi rahmetike fi ibadike salihin. Amma ba'd, assalamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Sıracı'dan o şimdi Badul Amali eserini okuyatkendik biraderler. 28. bayt bu şafaat şünçesi hakkıdegen. Şafaat şünçesi bayanı. Ve marcuun şafaatu ahli khayrin li ashabil kebairi kel cibali. Salih bandalarının şafaatı tog'lardek günahı kebirelerini kılgenlerge hem ümit kılgendir. Nazmi bayanı. Salihler şefaatiden elbet ümit var. Ümidvarlar bulsa hem tog'dek günahkar. Yani bu baytinin mazmunu hayr ahli hisoblangan, salih hisoblangan insanlar kıyamet günü de günahkarlarının şefaat kılıçları ana şu şefaat kılınırken günahkarlar gerçi tog'lar dek keladigan katta günah kebirelerini kıygen bulsa hem şefaat tüfeli Allah onlarını avf kılışı mümkünlüğü hakkıda. Demek şefaattan ümit kılınadı. Salih insanlarını şefaat kılışıya dalil katarıda İbn-i Mace keltirgen hadis dalil kılıp görsatınladı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etediler yeşfa'u yevmel kıyameti thalâthatun el-enbiyâ'u ثُمَّ الْعُلَمَاءُ ثُمَّ الشُّهَدَاءُ Kıyamet günü de şefaat kıladigenler üçtedir. Peygamberler, sonra ulamalar, sonra şehidler. Demek, avalan var kıyamet günü de şefaat kıladigen zatlar bu peygamberler buladı. Sonra ilmige amel kıyan alimler buladı. Sonra Allah yolunda canlarını fida kılgen muhlis şehidler hesablanadı. Demek, enbiyalar, ulamalar, ve şehitler. Bu orunda siz bilen bizi bir itibarımızı tartış gereği bu genelse şu ki şefaat kıladigenler sanalgende avval peygamberler keyin alimler şehitler ahırda zikir kılındı. Şundan bilseye boladı buradalar cihattan göre ilim örgütçilik afzal boladı. Mankul mu? Sohta cihat cihat bulmagen aslı fitne bugen cahini cihat dıp ketiyken yaşlar aslında ilim okuyduğun olsa, bana şu anık cihat bulardı. Makul mu? Şunun için biz hiç kaçan ulamalarını, gıybet kılıçlığını makullemeyimiz. Gerçi o ilim ahlileri, natoru yollarına davet kılıyken bu seyem, natoru akımlarına çakırıyken bu seyem, onlarını kılıyken işini, tutken faaliyetini, natoruluğunu aytamız, ama şahsiyetine hiç kaçan gap tegizmeyimiz, tane taşlarını atmayımız. Saray mullası, din furuş, anaka, manaka degen bir lakablarda etmeyimiz. Çünkü dinimiz ilim akıllarını hürmet kılıçlığa buyuradı. Ve siz bilen bizim buradalar otobabalarımız aynı şu talimatka amal kıpkegen. Korakalar, domlalar, imamlar hakkında yakşı yapırgen ya ki umumen yapırmagen. Şunarlı mükeller. Eğer avalama ettik bunu zihniz cahide hareketiz zor ıhlasız balan İlim örgütçülük için hemen sebeplerde kılıyapsız, lakin kellezgi ilim kirme yaptı. Kalbizde cahilenme yaptı ilim. Şunda barıp dedezden hem sorup koyayım bir katar. Dede, min ilim örgütçülük hemen sebeplerini kılıyapan, lakin ne kadar yukuma yaptı. Anlaşı yukumasılığı ya sebep işlerden bittesi, sizi ulamalarına kıyken münasebeti zekan. Şunarlı mı? Bala bakıyorkenler, eğer farzantlarımızdan ilimliler, karılar, şuna bir Rabbani ulamalar çıkışını haklasak, ilim ahlileri hakkında umumen tırmızı diyelik. Hatta ki o şu natoru akımge çakırıyken bu seyem o ilimlik o, o damla o, kitap okuyken o. Şahsiyeti yapacak izmeyimiz. Ama tutken yolunu natorda baytemiz. Şafaat, buradalar, luga ve cihattan iki kılmana verildi yanınca, cüftleş, tağını cüft kılışı manası, ikincisi, vasile, soru, kabi ma'nolarida. Endi şafaat deganda biz nimani tushunamiz? Urfda birovdan, birov uchun yaxshilikni so'rashlik şafaat deyiladi.
Birovdan, birov uchun siz yaxshilikni so'rashligingiz shafoat deyiladi. Shafoat qiyomat kunida bir bandaning ustida haq bo'lishligi uchun ikkita shart topilish kerak. Birinchisi, iznni Alloh taolo o'zi berish kerak. Allohning izni bilan bo'lishligi kerak. Ikkinchisi, shafoat qilinadigan kishidan Alloh rozi bo'lgan bo'lishligi kerak. Ya'ni shafoat qilinayotgan odam dunyodan chiqayotganda tavhid bilan chiqqan bo'lish kerak. La ilaha illalloh Muhammad Rasululloh degan e'tiqod bilan chiqqan bo'lsa, har qancha gunoh ko'p bo'lsa ham bunga shafoat umid qilinadi. Shuning uchun biz aytamiz, namoz o'qimagan odam ham jannatdan umid qiladi. Binobarin namoz o'qimagan odam ham musulmon. Modomiki la ilaha illallohga iymon keltirgan bo'lsa, shu e'tiqodda o'tgan bo'lsa, namoz o'qimagan odam ham jannatga kiradi, shafoat bilan kirishi mumkin. U namoz o'qimagan odamni kofir degan e'tiqod bu noto'g'ri. Biz namoz o'qimagan odamni fosiq deymiz, qattiq gunohkor deymiz, kabira qilgan deymiz, lekin musulmon deymiz uni. Qancha namoz o'qimagan odamlar o'tdi. Sovet davrida yashay, mana kattalar aytsin, qanchasi benamoz edi. Agar bu toifalar aytayotganda namoz o'qimagan odamni kofir desak, bularni hech qasiga janoza o'qimasligimiz kerak edi. Ba'zilarimizda dadalarimiz, ehtimol opa dadalarimiz namoz o'qimay o'tib ketdi. Shuning uchun bizning Maturidiy aqidamizda namoz o'qimagan odam qattiq gunohkor, fosiq, ammo musulmon u. Tushunarlimi? Qur'oni Karimda shafoatning qachon foyda berishligi bayon qilingan. Astagfirullah. Va kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Alloh liman yasha'u va yarda. Osmonlarda qanchadan qancha farishtalar bo'lib, o'shalarning shafoatlari ham Alloh o'zi xohlagan va rozi bo'lgan kishilarga shafoatga izn bermagunicha foyda bermas. Demak, Alloh taolo shafoat qilishiga izn berishligi kerak, shundan keyingina shafoat qilinadi. Dalil: Astagfirullah. Qul lillahi shafaatu jami'a. Ayting deydi Alloh taolo Zumar surasida, barcha shafoat faqat Allohnikidir. Alloh izn bermasa hech kim hech kimni shafoat qila olmaydi. Aytdik, Alloh taolo shafoat qilingan kishidan tavhid ahli bo'lganligi uchun rozi bo'ladi. Ya'ni kalima bilan o'tdi, shuning uchun Alloh bo'pti, shafoat qilaver deydi. Chunki mushrik bo'lib o'tgan, kofir bo'lib o'tgan kishilarga shafoat qilishga izn berilmaydi, garchi yer yuzidagi hamma odamlar nima qilsa ham shafoatga o'tadigan bo'lsa ham. Bular haqida Alloh taolo aytadi: "Fama tanfa'uhum shafa'atush shafi'in." Endi shafoatchilarning shafoati bundaylarga foyda bermaydi. Kofir bo'lib o'tgan, mushrik bo'lib o'tgan insonlarga shafoat foyda bermaydi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan mana shafoat haqida ko'plar hadislar kelgan, ayrimlarini o'qiymiz. Payg'ambarimiz aytadilar, Imom Termiziyda keltirilgan hadisda: "Atani atin min indi robbi fa khayyarani bayna an yadkhila nisfa ummati al-jannata va bayna shafaati." Parvardigorim huzuridan keluvchi keldi va menga ixtiyorni berdi. Ummatimni yarmi jannatga kirishligini yoki shafoatni. Payg'ambarimizga shunaqa ixtiyor berildi. Ummatingiz yarmi aniq jannatga kiradi yoki shafoatni tanlang. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shafoatni tanladilar. Shunda men shafoatni tanladim. U Rasulullohning shafoati Allohga hech narsani shirk keltirmasdan vafot etgan kishi uchundir. Yuqorida gapimizda dalili. Kalima bilan o'tdimi? O'shuning uchun vafot etayotganda mayyitni oldida turganlar kalimai toyibani talqin qilishligi kerak. La ilaha illalloh, la ilaha illalloh deb turish kerak. Kimmi deganlar Rasululloh dunyodan chiqayotganda aytgan oxirgi so'zi la ilaha illalloh bo'lsa jannatga kiradi deganlar. Mana shu shafoat bilan kiradi jannatga. Garchi benamoz bo'lsa ham. U degani namoz o'qimay qo'yaver, jannatga bari kirasan ekan degan da'vat emas bu. U farz. Shafoatni turlari. Shafoatni umumiy suratda bir ikki turga ajratsak bo'ladi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning o'ziga xos bo'lgan shafoatlar va umumiy shafoatgo'ylarning shafoatlari. Rasulullohga xos bo'lgan shafoatlar. Birinchisi, barcha payg'ambarlar orasidan Muhammad Mustofa sallallohu alayhi vasallamga beriladigan ulkan shafoat. Alloh taolo mana shu shafoatga ishora qilib Qur'onda aytadi:
ayetleri bile. Asa en yeb'ataka rabbuka maqaman mahmuda. Şayet ki Rabbis sizni ey Muhammed aleyhisselam maqtovli maqomda tiriltirsa. Mana shu oyatdagi maqoman mahmuda maqtovli maqom deganda shafoatni nazarda tutiladi deydi ulamolar. İkincisi, Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yaxshiligi bilan yomonligi, savobi bilan gunohi teng bo'lib qolgan qavmlarni jannatga kirish uchun qiladigan shafoatlari. Bunga dalil qilib, astagfirullah, va alal a'rof rijalun ya'rifuna kullam bisimahum oyatini keltirishadi. A'rof ustida har birini simolaridan tanib oladigan kishilar bo'lar. Savobi bilan gunohi teng bo'lib qolgan odamlar jannatga ham kirmaydi, dozoqga ham kirmaydi. Bular A'rof degan joyda turadi, arosatda. To Alloh taolo o'zining hukmini ular ustida joriy qilmagunicha shu yerda turishadi. U jannat ham emas, dozoq ham emas. Ammo mana shu shafoat tufayli inshaalloh ular ham jannatga kirishadi. Uchinchisi, dozoqga amr qilingan qavmlarni ana shu dozoqga kirmasligi uchun Rasulullohning qiladigan shafoatlari. Biz hozir Rasulullohning o'ziga xos bo'lgan shafoatlarini nazarda tutib o'qiyapmiz. Jabir ibn Abdulloh roziyallohu anhu'dan rivoyat qilingan hadisda payg'ambarimiz aytadilar: "Shafaati li ahli al-kaba'iri min ummati." Mening shafoatim ummatimdan ahli kabira qilganlarga, ya'ni ummatimdan ahli kaboirlarga shafoatim bordir. Mana aytdi-ku, odam o'ldirdi, zino qildi, o'g'irlik qildi, gunoh kabira qilgan, ammo kalima bilan o'tgan bo'lsa ham umid qilinadi. Tavhid bilan chiqqan bo'lsanglar, inshaalloh umid qilinadi. Imron ibn Husayndan yahruju qawmun minan nari bi shafati Muhammadin sallallohu alayhi va sallam fayadkhuluna al-jannata. Bir qavm Muhammad alayhisalomning shafoatlari sababli dozoqdan chiqib jannatga kiradilar. Yusammauna jahannamiyin. Ular jahannamiylar deb nomlanadi Buxoriyda. Dozoqga tushgan. Dozoqga tushgan, lekin Rasulullohning shafoati bilan dozoqdan chiqqan. O'shuning uchun hadislarda keladi. Boringlar, qaranglar. Hardal usumligini urg'ulchalik, ya'ni urg'ulchalik iymoni bor odam bo'lsa olib chiqinglar deydi. Qalbida iymoni borki odam dozoqda abadiy qolmaydi. To'rtinchisi. Jannatga kirgan odamlarning amallari, savoblari taqozo qilgandan ko'ra yuqoriroq darajaga chiqishligi uchun payg'ambarimizning qiladigan shafoatlari. Mana Abu Salama roziyallohu anhu vafot etganida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kelib duo qilganlar, ana shu duolarning qatorida Allohumma gfirli Abi Salama warfa darajatahu fil mahdiyin deganlar. Parvardigor Abu Salamani mag'firat qilgin, uning darajasini hidoyat qilinganlar holatida ko'targin. Ya'ni o'zi loyiq bo'lgan maqomdan ko'ra yuqoriroqqa chiqadi. Ma'qulmi? O'zi ajoyibda bu hadislarni o'qisangiz, qalbingizga bir xursandchilik, umid, quvonch keladiki, ishonib ketasiz jannatingiz aniq bo'lib qopti deb. Shunday hadislar bor, o'qisangiz, dozoq ekanligingiz aniq bo'ladi. Mana shu holat tavozun, balans bo'lishlik kerak har bitta musulmonda. Allohning rahmatidan umidimiz bo'ladi, uni azobidan qo'rquvimiz bo'ladi. Mana shu tavozun, mana shu balans bizni to'g'ri yurishimizga sabab bo'ladi. Faqat dozoqqa boradigan hadislar aytilsa, ko'ni cho'kib ketadi odamni. Agar faqat jannatga boradigan xabarlar aytilsa, taltayib ketadi. Mana shu balans kerak, mana shu tavozun kerak, birodarlar. 5-inchisi. Ba'zi qavmlarni jannatga hisob kitobsiz kirishlari uchun qiladigan shafoatlari. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytdilar: "Yadxulul jannata min ummati zumratun hum 70 alfan." Meni ummatimdan jannatga hisob kitobsiz kiradiganlari bor. Ular 70 mingtadir. Ularning yuzlari to'lin oy kechasidagi oyning ziyosidek nur taratib turadi. Abu Hurayra aytadi, shunda Ukkosha ibn Muhsin Asadiy aytadiki, turib chakmonni ko'tarib sakrab o'rnidan turib ketdi-da, va yo Rasululloh, duo qiling, men o'shalardan bo'lay dedi. U zot, ey Allohim, uni o'shalardan qilgin dedilar. So'ngra Ukkosha ibn Muhsindan keyin bir odam turib, yo Rasululloh, duo qiling, men ham o'shalardan bo'lay deganida Rasululloh
onu ukkoşa senden oldun kolga kiritti bo'ldi dediler. Buhari rivoyat. 6. Azobga mustahiq bo'lib qolganlarning azoblarini yengillatish uchun qiladigan shafoatlari. Azobda, do'zaxda, lekin Rasulullohning shafoati bilan azob yengillatiladi. Abu Said al-Hudriy roziyallohu anhu'dan Abu Talib vafot etayotgan paytda mana payg'ambarimiz bilasizlar kirib bir og'iz aytib qo'ying shu kalimani. La ilaha illalloh. Qiyomatda shu bilan bizni shafoat qilaman deganida unamasdan o'tib ketadi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni mana amakilari Abu Talib zikr qilinganida uzot shunday dedilar. Shoyatki qiyomat kunida unga mening shafoatim naf bersa, u olovning chuqur bo'lmagan ikki to'pig'igagina yetib turadigan sayoz joyga qo'yiladi. O'sha joy sababli bosh miyasining pardasi qaynab turadigan eshitganman. Bu Buxoriydan bu hadis. Shafoat deganda jannatga kirishlik emas. Mushrik holda o'tdi, lekin Rasulullohning shafoati tubirli shu mushrik o'tgan amakisi azobi yengillatiladi deyilyapti. 7. Barcha mu'minlarga jannatga kirish izni berilishi uchun qiladigan shafoatlari. Biz mana payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hadislari bor bunda. Ana avvalo shafi'in fil janna. Men jannatga erishish uchun avvalgi shafoatchiman dedilar. Ya'ni jannatga odamlarning kirishligiga, umuman jannatiylarning kirishligiga Rasulullohning shafoatidan keyin yo'l beriladi. 8-si gunoh kabira qilgan ummatlar uchun qiladigan shafoatlari. O gapimizni boshiga qaytamiz. Darsimizni boshiga qaytamiz. Shafa'ati li ahlil kaba'ir min ummati dedilar Rasululloh. Meni ummatimdan kabira qilganlarga shafoatim bordir. İmam Tirmiziy rivoyat. Yana qaytarib aytamiz. Roza tutmasa kofir emas. Aroq ichsa kofir emas. Namoz o'qimasa kofir emas. Ribo qilgan bo'lsa kofir emas. Birodarlar, gunoh kabira qildi. Bu fosiq, gunohkor. Lekin modomiki la ilaha illalloh e'tiqodda turgan bo'lsa u mu'min u. Ahli sunnaning prinsipi ahli qibla bo'lgan odamni kofirga chiqarmaslik. Shuni yodlab olinglar ukalar. Haqiqiy ahli sunna val jamoaning e'tiqodi, uslubi, prinsipi, yo'li la ilaha illalloh Muhammad rasululloh deganki odam ahli qibla deyiladi, uni kofirga chiqarmaslik. Agar kofirlikka olib boradigan ishni qilgan bo'lsa ham, uni kofir deyish siz bilan biz ishimiz emas. U ulamolar, qozilar, muftiylarning ishi. Siz bilan bizga emas ularni kofirga chiqarish. Ma'qulmi? Umuman tilimizni tiyaylik birodar kofir deyishdan. Biz shafoatning birinchi turi Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamning o'ziga xos bo'lgan shafoatdan mana 8 xil turini gaplashdik. Bittasidan umidimiz bor, ha? Hech bo'lmasa bittasidan umidimiz bor. Shuning uchun Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga ko'proq salovat aytgan odam u zotning shafoatidan umid qilishligi ko'proq haqqi bor. Endi birodarlar, mana aytdik, shafoatni ikkiga bo'ldik. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning o'ziga xos bo'lgan shafoatlar, bularni zikr qildik 8-tasini. Endi umumiy shafoatlar, ikkinchi tur shafoatlar. Birinchisi, barcha payg'ambar alayhissalomlarning o'z ummatlariga qiladigan shafoatlari, buni dalil aytildi. Qiyomat kunida shafoat qiladiganlar 3 ta. Anbiyolar, ulamolar va shahidlar. Ikkinchisi, farishtalarning gunohkorlarga qiladigan shafoatlari. Buni ham oyatini o'qidik, astagfirullah. Va kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'a oyati. Osmonlarda qanchadan qancha farishtalar bo'lib, o'shalarning shafoatlari ham Alloh o'zi xohlagan va rozi bo'lgan kishilarga shafoatga izn bermagunicha foyda bermas. Demak, ikkinchisi malaikalarning qiladigan shafoatlari. Uchinchisi yosh bolalarni ota-onalariga qiladigan shafoatlari. Dalili Ali roziyallohu anhu'dan kelgan hadis. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytadilar: Inna siqta la yuraghimu rabbahu idha dakhala abawahu an-nara. Albatta go'dak ota-onasi do'zoxga kirganda albatta robbisiga norozilik bildiradi. Siqt deganda bu homila bo'lib tushib ketganlar degan ma'nosi ham bor. Siqt degani o'sha oy muddati to'lib tug'ilmasdan homila holatda o'lib qolgan.
فَيُقَالُ لَهُ اَيُّهَا السِّقْتُ الْمُرَاغِمُ اَدْخِلْ اَبَوَيْكَ الْجَنَّةِ Unga, ey Rabbisiga norozilik bildirayotgan go'dak, siqt, ota-onangni jannatga olib kir deyiladi. U boyagi bola ikkalasini uzun kindigi bilan jannatga kirgizgunicha tortib boradi dedilar Rasululloh. Ibn Moja qilgan rivoyatda. Albatta bu yana yuqorida aytganimizdek dunyodan iymon bilan o'tgan, musulmon holda o'tgan ota-ona. Mana shu o'rinda endi tug'ilib, balog'atga yetmasdan 3ga kirib, 5ga kirib o'lgan farzandlari bor odamlar jannatda xizmatingizni qiladi degan gapni gapirishadi, taskin berish uchun bu noto'g'ri gap. U dunyoda tug'ilib 5ga kirdimi, 6ga kirdimi, 7ga kirdimi o'lgan bo'lsa, u xizmat qilmaydi jannatda. U jannatda sizning yoningizda komil inson suratida tiriladi. Agar o'g'il bola bo'lib o'tgan bo'lsa dunyoda, jannatda sizning oldingizda 33 yashar inson bo'lib tiriladi. Agar qiz bola vafot etgan bo'lsa, ana shu 18 yashar qiz holatida turadi. Xizmat qilmaydi sizga. Chunki jannat ahllarining xizmatini qiladigan xos Alloh taoloning mahluqotlari bor. G'ilmonlar bor. Abadi yosh bolalarki ular jannatda jannatilarda xizmatini qilish uchun yaratilgan. Ular katta emaydi, qarimaydi, o'lmaydi. Shuning uchun farzandini hali balog'atga yetmasdan turib yo'qotganlarga bu bashorat xushxabarki yoningizda bo'ladi. To'rtinchisi Allohning yo'lida shahid bo'lgan insonning o'z yaqinlaridan 70 nafarini qiladigan shafoati. Bunga dalil Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam marhamat qiladilar. Imom Termiziy rivoyat qilgan hadisda Lishahidi indallohi sittu haysolin. Shahid uchun Allohning huzurida 6 ta xislat bo'ladi. Yughfaru lahu fi avvali daf'atin min damihi. Ana shu qoni to'kilishi bilan, qonini birinchi tomchisi yerga tegishligi bilan gunohlari mag'firat qilinadi. Va yura maq'adahu min al-janna. Jannatdagi joy ko'rsatiladi. Va yujaru min azabil qabri. Qabr azobidan himoya qilinadi. Va ya'manu min al-faza'il akbari. Qiyomat kuniga dahshatli qo'rquvdan omonda bo'ladi. Va yuhalla hullatal iymon. Iymon libosi bilan bezalanadi. Va yuzawaju min al-hurul ayn. Hur ayinlarga nikohlanadi. Va yushaffa'u fi 70 insanan min aqoribihi. Qarindoshlaridan 70 kishini shafaat qiladi. Shahid bo'lgan odam. 5-inchisi. Qur'on yodlagan qorini o'z oilasiga qiladigan shafoati. Mana endi Qur'onga yetib keldik. Dalili Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam shunday dedilar, Imom Termiziy keltirgan hadisda. Man qara'a al-Qur'ana wastadharahu fa ahalla halalahu wa harrama haramahu. Kim deyaptilar Rasululloh? Qur'onni o'qigan va uni yod olgan bo'lsa. Qarang, o'qigan va yod olgan. Ko'pchiligimiz o'qishni bilamiz, lekin Qur'onni hammamiz yodlaganimiz yo'q hali. Adkhalahullohu bihil janna. Shu sababli Alloh uni jannatga kiritadi va shaffa'ahu fi ashratin jannatga kirgizadi va har biriga do'zax vojib bo'lib qolgan 10 ta yaqinlari uchun uning shafoatini qabul qiladi. O'zini urug'idan, oilasidan bo'lgan do'zaxqa hukm qilingan 10 ta odamga mana shu qorini shafoati o'tadi. Tushunarlimi? Qur'on yodlashlikka bolalarimizni bir targ'ib qilaylik. Ha, u yalqovligi tutadi, yodlagisi kelmaydi, o'yin qoroq bo'ladi, lekin tushunmayapti-da nimadan u o'zini olib qochib ketganligini. Yaxshi gapirasizmi, popasa qilasizmi, bir narsani va'da qilasizmi, xullas yodlating bolangizga. Qoriga qiyomat kunida alohida mukofot beriladi. Lekin qorini ota-onasiga, Qur'onni yodlagan qorining ota-onasiga qiyomat kunida payg'ambarimizdan hadislar bor. Nurdan bo'lgan libos kiygiziladi. Oltindan bo'lgan toj kiygiziladi boshiga. 6-inchisi. Mo'minlarning bir-birlariga qiladigan shafoatlari. Mana aytdik, shafoatni umumiy surati 2ga bo'ldik. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning o'zlariga xos bo'lgan shafoat, buni 8 ta turini aytdik. Va umumiy shafoatni turlari. Bularda mana 5 tasini aytdik. 6-inchisi. Mo'minlarning bir-birlariga shafoatlari. Dali Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar, Imom Muslim keltirgan hadisda: "Ma min rajulin muslimin yamutu
Fayaqumu ala cenazatihi 40 raculan la yushrikuna billahi şey'a illa şaffa'ahumullahu fihi. İbn Abbas'tan bu hadis İmam Müslim'den keltirildi. Resulullah aittiler, biror bir Müslüman vefat etkenide onun cenazesine Allah'a hiç nesini şirk keltirmegen 40 kişi katnasa, albatta Allah onların o hakkıdaki şefaatlerini kabul kıladı. Arkasından dua kılamız o cenazana. Ana şu şirk keltirmegen 40 da adam var olsa dualarını icabet kıladı, şefaatlerini kabul kıladı Allah Ta'ala. Yettincisi, Kur'an-ı Kerim'nin öz karısıge şefaatı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etediler, İkra'ul Kur'an'a fe innehu ya'ti yevmel kıyameti şefiyen li ashabihi. Kur'an okuylar, çünkü o kıyamet günü de öz sahiplerige şefaatçi bub geledi. İmam Müslim'den. Sekizincisi, Roza'nın Roza'dorge şefaatı. Dalili, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etediler İmam Ahmet'ten, Abdullah ibn Amr rivayet kılgan hadis, As-siyamu vel Kur'anu yashfi'ani lil abdi yevmel kıyama. Kıyamet günü de Roza ve Kur'an bandanı şefaat kıladı. Yaqulu siyamu ay Rabbi manatuhu ta'ama ve şehvata bin nahar feşeffini fihi. Roza aytadı, ey Rabbim, men onu kündüzlere taamdan ve hoş isteklerden kaytardım. Onun için meni şefaatimi kabul kılgin deydi. Feyaqulul Kur'anu manatuhu nevma billeyli feşeffini fihi. Kur'an aytadı, onu keçelere uykudan kaytardım. Onun için meni şefaatimi kabul kılgin. Kala feyaqulul bas ikkalalari şefaatçi qilinadi. Mana birodarlar, biz şefaat haqidagi ahli sunna va jamoaning e'tiqodi qanday ekanligini sizlarga bir bugun bayon qilgan bo'ldik. Sirojiddin o'sha aytadi, "Va marjuun şefaatu ahli khayrin li ashabil kabairi kal jibali." Solih bandalarning şefaati tog'lardek gunoh kabiralarni qilganlarga ham umid qilingandir. Nazmi bayonı, solihlar şefaatidan albat ümid bor, ümidvorlar bo'lsa ham tog'dek gunohkor. Biz e'tiqodimizda gunoh kabira qilib o'tgan odamga ham inshaalloh şefaat tegadi, inshaalloh jannatga kiradi. Namoz o'qimagan odam kofir emas, roza tutmagan odam kofir emas, aroq ichgan odam kofir emas. Bu bizning e'tiqodimiz. Chunki ahli sunna val jamoaning e'tiqodi prinsipi uslubi ahli qiblani kofirga chiqarmaslik. Aqulu qawli hada va astagfirullah li va lakum. Innalloha va malaikatuhu yusalluna ala nabiy. Ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi va sallimu taslima.